Hammamizdan noqulay vaziyatga tushib, tushuntira olmay qolgan vaqtimiz bo'lgan. Bugun sizlarga sportdagi shunday holatlarni ko'rsatib o'tamiz. Albatta, bunday holatlar biz bilan sodir bo'lishini aslo xohlamaymiz. Biroq, boshqalar bilan sodir bo'lgan bo'lsa, yotib olib ko'rishimiz mumkin. Chunki juda maroqli va kulgulidir. Keling, yaxshisi o'zingiz ko'ring va baho bering. Videoni boshlashdan oldin arzimas mehnatimizni baholash uchun kanalimizga obuna bo'lishni va videoga like bosishni unutmang. Bu yerda tajribali sportchiga yordamchi sifatida tayinlangan qiz qanday e'tibor bilan o'z ishini bajarayotganini ko'rishimiz mumkin. U ko'zini uzmasdan sportchiga qarab turibdi. Bu paytda bu qiz juda qat'iyatli ofitsiantga o'xshar edi. Atrof muhit iliq bo'lib bormoqda. O'yinda ikkita qiz sportchi g'alati holda bir-biriga qarab yiqilib tushdi. Muxlislarning diqqati ham ularga qaragan. Bu kutilmagan holat edi. Vaziyatni qarang, ikki sportchi ham nima qilishini bilmay qolgan. Poyga vaqtida fransuz sportchi bilan noqulay vaziyat sodir bo'ldi. 20 yoshli raqibi uning mashinasi ustiga mashinasi bilan chiqib qoladi. Nima deb o'ylaysiz? Shunaqasi ham bo'lishi mumkinmi? Buni avariya deya olamizmi? Kommentariyalarda bunday voqea faqat Fransiya muhabbat va romantika shahrida bo'lishi mumkin deb izoh qoldirilgan. Hattoki mashinalar ham bir-biriga bag'riga bosqisi kelyapti. Poygachilardan hech biri jabr ko'rmagan. Erta xursand bo'lmang, aks holda mana shunaqa bo'lishi ham mumkin. Yoki mana bunday. Yoki bo'lmasa mana bunday. O'zingiz tushundingiz. Balki ishonmassiz, lekin tennisda ham shunga o'xshash voqealar sodir bo'lib turadi. Bu videoda bola to'pni ushlab qoldim deb o'ylab, nima bo'lganini tushunmay ham qoldi. Kimdir basketbol halqasiga to'pni otsa, yana kimdir esa uning ichidan o'zini tashlab yuboradi. Chicago'dagi musobaqa o'yinida Carlos raqibini omadli chalg'itib, to'pni doiraga tushirgandan so'ng, u yutug'ini mushtlar bilan ifodalayotgan vaqtida yonidagi hakamni ko'rmay qoladi. Carlos noqulay vaziyatga tushib qoldi. Hakam o'zining kayfiyati yaxshi bo'lgani uchun buni jiddiy olmadi. Bu vaziyatni kulgu bilan ifodaladi. Professional tennischi Karolina bilan kulgili holat yuz beradi. Uning sochlari tennis raketkasiga o'ralib qoladi. Ushbu voqea oyna yonida bo'lishi mumkin, lekin qoq o'yinning o'rtasida raketka bilan chalkashib qolish kulgili holat edi. Kemble Walker omadli to'p otgandan so'ng, hattoki raqsga tushishga ham ulgurdi. Afsuski, u erta xursand bo'lgan edi, chunki to'p savatga tushmaydi. Navbatdagi juda noqulay vaziyat hamma hokkey muxlislarining diqqatini tortdi. Aminmanki, siz hali bunday g'ayrioddiy golni ko'rmagansiz. Shayba uchib, sportchining shimiga kirib qoladi. Sportchi buni sezmay, darvoza tomon kirib ketadi. Natijada golni hisobga olishadi. Bu bolaning ismi Mark. U bowling o'yinini professional o'ynaydi. Mark yutqazganida yoki yutganida o'zining ajoyib harakatini qiladi. Ya'ni bowling toshini olib, uni otmay u bilan birga sakraydi. Bu juda ajoyib ko'rinadi. Yana bir ajoyib holat. Shayba bir sportchining bosh kiyimiga tushib qoladi. U o'ylab ham o'tirmay raqib jamoaning darvozasiga kirib oladi. U shu yo'l bilan o'z jamoasiga g'alabani olib keladi.
Tajribali basketbolchi Sam Dakir topni olib borib savatga tashlash qolganida oyoqlari adashib yiqilib tushadi va top uning yuziga uriladi. Taxminimizcha basketbolchi bu vaqtda juda noqulay vaziyatga tushib qolgan. Ergatta futbol jamoasi himoyachisi jiddiy jarohat oladi. Maydonga kelgan tibbiyot xodimlari kelib, o'yinchini maxsus kravatda yotqizib, qo'pol harakatlar bilan ko'tarayotgan vaqti ikkalasi ham yiqilib tushadi. Qanday qilib bunday qilish mumkin? Ushbu tez yordam xodimlarichalik beo'xshov xodimlarni topish juda qiyindir. Xuddi bir qop kartoshka ko'tarib ketayotganday, bemalol orqa-orqaga o'yinchini yiqitib qo'yadi. Navbatdagi videoga diqqat bilan qarang. Shunday bo'lishi mumkinmi? Kimningdir bu video ortida butun bir tarixi bor deb o'ylaydi. O'yin qattiq muz ustida olib borilayotgan vaqti, darvoza oldida turgani esa shunchaki muzni teshib, suv tagiga tushib ketadi. Odamlar bu video soxta ham deyishgan. Bu masalada siz o'zingizning taxminlaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Muxlislar o'zlari sevgan sportchini kichkina bo'lsa ham esdalik uchun narsalarini, buyumlarini olish uchun har narsaga tayyor bo'ladi. Lekin hamma muxlislar ham bunday emas. Bu shirin bolakayni qarang. Boston Bruins guruhidagi Greg Campbell bu bolakayga sal qattiqroq musht berdi. Bolakay og'riqqa chidab, jilmayishda davom etdi. Sizning fikringizcha qaysi biri professional tennischi? Balki oyoqlar orasidan mo'ljalni aniq olgani tajribaliroqdir. Maydon chetidagi odam boshiga kelib tekkan to'p hammaning kulishiga sabab bo'ldi. Ammo bu voqea esa hammasidan qiziqarli edi. Bu bola shunchaki o'z xayollariga sho'ng'ib, xuddi butun maydonda bir o'zidek his qilib, qochishga ham ulgurmay qoldi. Bunday noqulay hodisalar tozalovchilar bilan ko'plab sodir bo'ladi. Ajoyib hal qiluvchi bir musobaqada nimalardir sodir bo'ldi. Ekranga qarang. Bir necha sekund qolganida hamma xursand. G'alabani nishonlayotgan vaqtida hammasi o'zgardi. Bunday kam vaqt qolganda qanday qilib vaziyatni o'zgartirish mumkin deysizmi? Chunki bu sportdir. Nigeriyalik sportchi Blissik Akobari Pekinda kumush medal uchun o'tkazilayotgan o'yinda bu qiz noqulay vaziyatga tushib qoldi. Odatda u har doim yaxshi sakragan. Bu o'yinda esa qattiq sakrab tushganidan so'ng boshidagi uning soxta sochi yechilib ketgan. Tasavvur qiling, bu vaziyat qizga qanchalik ko'p noqulaylik tug'dirganini. Diqqatimiz markazida Blake Griffin, u professional basketbolchi va uning bo'yi 2 metr 8 santimetr. Bunday bo'y bilan bir sakraganda basketbol savatiga yetib olish hech gap emas. U raqib jamoa topini tushirmaslik uchun shunchaki sakrab, raqib jamoa o'yinchisi boshini ushlab, bir qo'li bilan topni uloqtirib yubordi. Ushbu yuqoridagi voqealardan qaysi biri eng ajoyibi edi? Buni kommentariyada yozib qoldirishni unutmang. O'ylaymizki, videoyimiz sizga manzur keldi. Agarda videomiz sizga yoqqan bo'lsa, videoga like bosishingiz hamda kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini ochib qo'yishingiz mumkin va o'z navbatida ushbu ekranlaringizda ko'rib turgan ajoyib va g'aroyib videolardan birini tanlab ko'rishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Salomat bo'ling.